Mashinalarni qarang. Qor ichida уже bilinmay ham ketdi. Manda qarasa, mashina borligi ham bilinmay. Yomon yog'yapti bari. Yo'llarni qarang. Kurashga transportlar ham yetishmayapti. Odamlar yoqda tursin. Mana shu elektrichkadagi holatlarni ham mana ko'rib turibsizlar. Qor bilan to'lib qolgan kirish chiqish joylari. Yo'ldagi holatlarni ko'rsatadigan bo'lsam, mana tramvaylar yurolmay qolyapti. O'zinglar guvohi bo'lyapsizlar. Спец texnikalar yetishmayapti. Qor shunaqa kuchli yog'yapti. Moskvani qor bosmoqda. Elektrichka, tramvaylar yo'lini topolmay yurolmay qolyapti. Liniyasidan chiqib ketib qolyapti. O'zinglar mana ko'rib guvoh bo'lyapsizlar videolarni. Avtobuslar вообще yurolmayapti. Yo'llarda qor qalin. Ishongan hindlari mana yerda bir-birini xursand qilib, kachalak uchib o'tirishibdi. Mana o'zinglar ko'rib guvohi bo'lyapsizlar. Bundan buyog'iga o'zbek, tojik, qirg'iz.